American Airlines flight 2453. Kemaga tushganing joni bir deyishadi. Safarga chiqqan odam nimalarga guvoh bo'lmaydi deysiz? Styuardessa Sandra Fiorini buni yaxshi biladi. Yaqinda samolyotga 18 yoshli bir yigit chiqdi. Qo'lida endi tug'ilgan chaqaloq. Bir kunlik desam xato bo'lmaydi. 6 soatlik yo'l. Onasi qani bu bolaning? Yigitning qo'lida bola uchun deyarli hech narsa yo'q edi. Sandra odam o'g'rilarini taniy oladi. Xalqaro reyslarda ularni ko'p uchratgan. Qarib 40 yildan beri shu sohada ishlayman deydi u. Yo'lovchi kim ekanini darrov ilg'aydi, ayniqsa jinoyatchilarni. Most of us are parents. Onaman. Bolalar bilan ketayotgan yo'lovchilarning ota-ona emasligini bilish qiyin emas. Go'daklar begona bilan uzoq safarga chiqqanmi, demak, birga bor. Sandra Fiorini shubhali odamlar haqida politsiyaga ko'p marta xabar bergan. Lekin xavfsizlik xodimlari har doim ham vaqtida harakat qilmaydi. Styuardessa 8 yildan beri bir tashkilot bilan ishlab keladi. Zamonaviy qulchilikka qarshi kurashuvchi markaz. Qarabsizki, Amerika havo yo'llari ham bu tashkilot bilan hamkorlikka kirishib, odam o'g'irlariga qarshi targ'ibot ishlarini boshlab yuborgan. Oldin kimga xabar beray deb o'ylanardim. Hozir kimga murojaat qilishni bilaman. Bir nomerni tersangiz bas, ular yordamga hozir. Haqiqatan ham reysda shubhali kishi bor deya xabar berilsa bas, samolyot qo'nishi bilan politsiya hozir uni hozir. Inson savdosiga qarshi kurashuvchi tashkilot yo'lovchilarni ogoh qilish uchun maxsus materiallar ishlab chiqqan. Bu jinoyat qurbonlari ko'p hollarda xotin-qizlar va bolalar. Begunoh insonlar qullikka sotilmayotgan davlat yo'q. Bu jinoyatni har bir jamiyatda ko'rasiz. Milliardlab dollar foyda olinadi. Sandra Fiorini hozir bu jinoyatga qarshi kurash timsoliga aylangan. Keksa styuardessa bilimi va tajribasi bilan o'rtoqlashadi, hamkasblarini ogohlikka chorlaydi. Bilgan narsangizni boshqalarga aytishingiz, ziyo ulashishingiz kerak. Xing'ir ishni fosh etmaslik mas'uliyatsizlik nazarimda. Uni yashirib, nimaga erishamiz?